Bugungi zamonaviy dunyoda bank xizmatlaridan foydalanish ommalashib bormoqda. Bundan tashqari qulay va sifatli xizmat turlari joriy etilyapti. Turon bank tomonidan taklif etilayotgan onlayn xizmat esa bu borada mijozlar uchun ayni muddaodir. Sababi bu tizimdan foydalanishda mijozning bank ofisiga borishi talab etilmaydi. Mijoz istalgan vaqtda o'ziga qulay bo'lgan joydan bank xizmatidan foydalanishi mumkin. Xo'sh, masofadan turib qanday bank xizmatlaridan foydalanishimiz mumkin? Bu xizmat kimlar uchun mo'ljallangan? Moliya muassasasi tomonidan o'tkazilgan matbuot anjumanida mazkur savollarga tafsil javob berildi. Anjuman ishtirokchilari tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, Turon bank tomonidan bugungi kunda zamonaviy elektron xizmat ko'rsatish tizimi joriy etildi. Shu bilan birga korporativ internet banking hamda Turon Mobile kabi ilovalar tamomila yangilandi. Ular orqali onlayn tarzda valyuta ayirboshlash mumkin. Korporativ kartochkalarni zarur mablag' bilan to'ldirish yoki boshqa kartalarga pul o'tkazish kabi amaliyotlarni ham bajarsa bo'ladi. 2019-yilning 1-iyul holatiga o'sha korporativ banking yoki Turon Mobile yoki MyTuron'dan foydalanadigan mijozlarning soni o'tgan yilning mos davriga nisbatan 31% ga oshgan. Bu yil boshiga nisbatan oladigan bo'lsak 21% ga oshgan. Bundan tashqari biz bugungi kunda mana barcha filiallarimizda elektron navbat tizimini joriy qilyapmiz. Bu nimani beradi? Bu o'sha mijozlar kelganda bir yig'ilib qolish yoki o'sha живой очередь deydi. Bu narsalar oldini olish maqsadida o'sha elektron navbatlar tashkil qilindik. Bugungi kunda shahar filiallarimiz va Toshkent viloyati to'liq bu narsaga o'tib bo'ldi. Viloyat filiallarimizda bu mana shu 1 oyda ichida elektron navbatni ham to'liq joriy qilamiz. Bundan tashqari respublikamizning barcha hududlarida 24/7 tizimida faoliyat yurituvchi avtomatlashtirilgan to'lov markazlari ishga tushirildi. Ularda jami 60 ta milliy valyutada, shuningdek 28 ta ham milliy ham xorijiy valyutada xizmat ko'rsatuvchi bankomatlar o'rnatildi. Bundan tashqari aholi 240 ta avtomatlashtirilgan o'z-o'ziga xizmat ko'rsatuvchi kioskalardan ham foydalanishlari mumkin. Birinchilardan qatori biza 24/7 rejimida ishlovchi tizimga o'tdik. Ya'ni bizni bank elektron tizimi mijozlarga xizmat ko'rsatish bo'yicha uzluksiz bank balansi yopilishiga, bank balansi ochilishi, yopilishi, dam olish kuniga bog'liq bo'lmagan holda uzluksiz xizmat ko'rsatiladi. Ya'ni mobil ilovadan, internet bankingdan foydalangan mijozlarimiz istalgan vaqtda dunyoning istalgan nuqtasida operatsiya bajarishi mumkin. Ma'lumot uchun Turon bank aksiyadorlik tijorat bankining respublikamiz bo'ylab 20 ta filiali, 39 ta mini banki, 23 ta valyuta ayirboshlash shoxobchasi, 38 ta universal kassa, 14 ta xalqaro pul o'tkazmalari va 26 ta kommunal hamda maxsus kassalari faoliyat yuritmoqda. Ular orqali 23 ming nafardan ziyod yuridik hamda 600 mingga yaqin jismoniy shaxslarga keng ko'lamli bank xizmatlari ko'rsatib kelinyapti.